Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi videorolikimizda do'konimizning tovarlar haqida bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, do'konimizda 20 xildan oshiq bo'lgan har xil petlarimiz mavjud. Buning ichiga vakuum va безвакуум petlarimiz kiradi. Narxlariga keladigan bo'lsak, narxlari 2000 so'mdan boshlab 11 000 so'mgacha petlarimiz bor. Hajmi 9.6 dan 1 metrgacha bo'lgan keng assortimentda har xil ruchkalarimiz ham bor. Ko'rib turganingizdek, bizda har xil размер da мойка larimiz mavjud. Мойка larimiz komplektida sifoni bo'ladi, dozator bo'ladi va taxtagacha bo'ladi. Eng muhimi, мойка lar sifatli va hamyonbop narxlarda. Mebelchi okalarimiz uchun anjom va uskunalarimiz mavjud. Ko'p joyda yo'q bo'lib ketgan har xil turdagi kronkalarimiz mavjud. Uch xil turdagi materiallarimiz mavjud do'konimizda. Birinchisi bu barxit materiallarimiz, ikkinchisi моющий materiallarimiz, uchinchisi bo'lsa кожаный materiallarimiz bor. Bular orasida, barxitlar orasida tillali materiallarimiz ham mavjud.